Bo'yini nechiga beramiz, aka? Bo'yi 85 плюс минус ga beraveramiz, Ozodbek. Плюс минус ga. Mana ular juda katta ekanda. Ha, Mana bular ular ham badani ham go'shtdor. zo'r. Haqiqatdan. Pardozi yo'q xolos. Pardozi yo'q. Akalar, go'sht aytib qo'yadigan, xudo xohlasa, holati zo'r. Yosh oyligi qanaqa bular? Yosh oyligi mana shu sariqlar bilan bir xil, 13 oylik atrofida. Bunasini oldim deganga baribir Aytganimiz hech kimga bo'lmaydi, aytgan uka. Baribir ko'paytamiz-u, Ye, bo'lmasa. sotganga arzon, olganga qimmat bu bozor. Kanalga obuna bo'ling, like tugmachasini bosing hamda hammasi degan tugmachasini bosib qo'ying. Biz chiqarayotgan videolar sizlarga birinchilardan bo'lib yetib boradi. Biz sizlar uchun ishlashda davom etamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, YouTube chorva qo'y qo'chqor ishqibozlari, Ozodbek Yuz kanalini muntazam ravishda kuzatib kelayotgan aka ukalarimiz hamda kanalimiz mehmonlari. Akalar, bugungi video съёмка mizni biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani, o'sha har doimgidek оптом chilar, arzonchilar yig'ilgan qishloq, Sariq qishlog'ida, akalar, gigantlarini, zo'rlaridan olib kelib, ey akalar, muhimi originalidan, puli arzonidan olib kelyaptilar, xudo xohlasa. Biz sekin asta akamiz bilan, arzonchi Ma'rufjon arzonchi. Assalomu alaykum, Ozodbek Uz kanalini aka, obunachilar, aka ukalar, hamma yaxshimi? Tinchmisizlar, sog'lik salomatlar, ulg'aygan kunlarda yaxshi yuribsizlarmi? Ukamizni kanaliga 5-4 partiya qo'zilarni qo'yamiz. Hozir поддержка qilib, laykni bosib, obunaga obuna bo'lib turinglar. Qo'zini narxini ham bizgacha qo'yamiz. Inshaalloh. Demak, qadrli obunachilarimiz, videomizni oxirigacha kuzatib boringlar. Birinchi partiyamizga mana shunaqa gigantlaridan, zo'rlardan, originallardan chiqarishda biz davom etaveramiz. Demak, bugunga 5-4 partiya dedik. Birinchi partiyamiz soni nechta ekan, aka? Birinchi partiyani soni 16 dona, qo'chqor hammasi. Hammasi qo'chqor, pichma sovliq, axtalari xudo xohlasa yo'q a bularda. Yo'q, hammasi qo'chqor. Ammo holati ham zo'r ekan. Yemini bayava yeb turgan. Ha, yemini yeb turgan. Ye, Kichkina gap narsa yo'q. emas, Kichkina katta mayda qo'zilar. chuyda narsa emas ekan haqiqatdan. Akalar, yirigidan, zo'ridan deb bejizga aytmayapmiz. Mabodo tepasiga kelib Mana ko'raman ko'ring. degan aka ukalarimizga ham mana uni qarang kattaligini. Mashalloh. Tavsiya qilib qolaveramiz. Buni yosh oyliklar qanaqa, tish buzganmi bular, aka? Yo'q, tish buzishga yaqin. Hali qo'zi. Qo'zi, 13 oydan o'tgan qo'zi. 13 oydan o'tgan qo'zilar. Demak, bularni bo'yini nechiga beramiz, aka? Bo'yi 85 плюс минус ga beraveramiz, Ozodbek. Плюс минус ga. Mana ular juda katta ekanda. Ha, Mana bular ular ham katta. akalar. Badanini ham ushlab ko'ring. Mana badanini ham qaranglar, to'laligini, akalar. Ha, olib maza qilib boqinglar yoki bitta hozir indamay mana shularni to'yga haydaydigan gigant bo'lib ketgan mana variantlarda. Akalar, xudo xohlasa, chiroyli ehsonim bor desangiz, ehsonga ham, zotini ko'paytiraman desangiz, mandaqalarni mana zotiga ham xudo xohlasa boqsa bo'laveradigan holatda. Zo'rlari kelibdi. Bo'ylari 85 плюс ga xudo xohlasa ketaveradi, akalar. Yetkazib berishda muammo yo'q, aka. Yo'q, доставка ni qilib beramiz. Qaygacha qilib beramiz, aka? Доставка Samarqandgacha, uka. Бесплатно holatda. Бесплатно Bitta ikkita ham qilib Samarqandgacha. berilaveradi. Ha, qilib beraveramiz uni. Gap yo'q. Qalasi yo'q. Oladigan Доставка sidan aka-ukalar demak chiqishaveradi. muammo yo'q. Oladigan odam bo'lsa bo'ldi, xudo xohlasa ishni bitiriladi. Buni narx navosini qancha qo'yamiz, aka? Narx navosini, Ozodbek, Hop. obunachilar ham zerikib qolmasin. Ye, реальный реальный Ha, qilaveramiz, aka. реальный qisqa qilib, ha, Ha. remix variantda qilaylik Ana videoda. shunday, har doimgidek. Ha, bo'lar bo'lmas doimgidek. gapni gapirmaylik. Qani, Bo'ldi. bismillah. Jigarlar, buni telefon qilinglar, 16 tasini bir joyga oladigan bo'lsalaring, окончательный bo'ladigan narxi. Ha. Oldim, qochdim, unaqa narsa yo'q. 6 million 200 ming so'mdan bor baraka. Qilinglar. Olsin. Olganga ham, sotganga ham, akalar, Alloh barakasini bersin. 6 million 200 ming so'mdan xudo xohlasa mana qo'ylarni, qo'chqorlarni holatini ko'rib turibsiz. Aka, xayri sunnati bo'ladi, ha? Bo'y. Hammasini oldim deganga baribir Aytganimiz hech kimga bo'lmaydi, aytgan uka. Baribir ko'paytamiz-u, Ye, bo'lmasa. sotganga arzon, olganga qimmat bu bozor. Ana To'g'ri shunday. gap. O'zimizni ko'tarib bilan aytganimiz bo'lmaydi. Xotirjam aloqaga chiqaveringlar. Mirasayin madora deydi. Ana shunday. Mirasa To'g'ri. qilamiz. Gap yo'q. Maqsad sotish. Qadrli obunachilarimiz, telefon qilasiz, ishni bitirasiz. Xudo xohlasa, mana shunaqa yiriklardan, zo'rlardan olmoqchi bo'lgan aka ukalarimizga tavsiya qilinadigan mana akalar original variantdagi xudo xohlasa qo'chqorlarni zo'ri. Demak, qadrli obunachilarimiz, biz endi navbatda keyingi partiyaga beramiz. Yanada to'la ma'lumotlarni akamiz o'zlariga telefon qilasizlar, bemalol olishlari mumkin, akalar. Qadrli obunachilarimiz, xudo xohlasa, akalar, mana ikkinchi partiyamizga ham o'sha yirik qo'chqorlardan chiqarishda biz davom etaveramiz. Bular haqidagi ma'lumotlarni ham asta sekinlik bilan akamiz o'zlaridan eshitamiz. Soniga nechta chiqdi bular? Buni soni 17 dona. 17 dona. Hammasi qo'chqorlar bular. Hammasi qo'chqor. Ammo Ha. ana shu dumbalari ham bitta tog'orani egallaydigan ekan bularni. Juda go'shtdor, badani ham zo'r. Go'shtdor. Haqiqatdan. Pardozi yo'q xolos. Pardozi yo'q. Akalar, go'sht aytib qo'yadigan, xudo xohlasa, holati zo'r. Yosh oyligi qanaqa bular? Yosh oyligi mana shu sariqlar bilan bir xil, 13 oylik atrofida. 13 oylik. Ha, demak hali tish yorishga kelmabdi bular. Yo'q, Tish yorgani yo'q ekan. Xudo xohlasa tish yorishga yaqin, akalar, tish yorgani yo'q. Hali qo'zi holatda shuncha gavda. Xudo xohlasa maza qilib boqaman degan aka ukalarimizga tavsiya qilinadigan varianti mana shular bo'ladi. Bularni ham yemoqchimi, sog'lik salomatlik Ha. asli so'rash hijolat. Yemasa bunaqa qo'y bo'lmaydi aslida. Salomatligi joyida, sinab ko'rdik. Ha. Badallari ham semiz mana. Ne badan Ozodbek. zo'r Badan, ekan aka. badan Badanlar emas. yaxshi. Kichkina narsalar emasda bular. Ne Katta bo'lmasa. qo'zi, yaxshi qo'zilar. Kelib ko'raman degan aka ukalarımizga ham tavsiya qilib qolamiz. Ha, Bemalol tavsiya qilavering, xotirjam. U kelib uyaltirib ko'rsa ham qo'yadigan bo'laveradi emas. Haqiqatdan. Qadrli obunachilarimiz, mabodo kelib ko'raman degan aka ukalarimizga lokatsiyada tashlab beriladi. Bu qo'ramizni o'zi deyarli akalar hamma ko'rib bo'lgan. Ana shu yerda mana bayrog'imiz bor, a? To'g'ri kelasiz qishlog'imizga, mana shu bayroqni ko'rsangiz bo'ldi, kirib kelaverasiz akamizni qo'ralari. Biz sal ertakroqda lekin Saroyda Ha. sentridan Namangan To'g'ri shahardan pastga. kelish, chapga qarab Toshloq mahalla prямой kelishda. Svetofordan Yetakroq prямой kelsa o'tiramiz. o'zi Ha. tushadi. Yo'llarimiz yaxshi, xotirjam lokatsiyalarda tashlab beramiz. Ye Kelaverasizlar. gap yo'q. Xudo xolasa. Aka, buni narxini nechi pul qo'yamiz? Narxini Ozodbek, bu ham shu akilchatini bo'ladigan narxini qo'yamiz aka. Bo'ladigan narxini qilib. Xotirjam chiroyli aka qilib ukalar beramiz. aloqaga chiqish bo'lsin. Va endi bu qo'yingni anasi bir qaysidir tomonlama hisobini chiqarishimiz kerak. Tirik bo'lmasa. vazniga uydi bu deyishadigan bo'lsa 80 ming so'mdan tirik vazniga qo'yib beraveramiz. Qo'yib beraverasiz. Ha. Ag'iga, ag'iga ham Ha, u berishaveradi. do'sti beg'araz, shuni taroziga qo'yib berilaveradi. Hijolati Gap. yo'q. Qaysidir Ha. tomonlama balkim bu tomonlama yutadigan bo'lsa, dehqon tomonmiz. To'g'ri. Turishchi ham savdo qilib olishi o'zi. Gap yo'q. Bu 6,5, 63, 62 emas, 6 million so'mdan bor bor aka maza qilasiz. Joningiz omon bo'lsin. 6 million so'mdan akalar, xudo xohlasa mana sizlarga tosh tarozini ham yorib qo'yadigan variantlar akalar. Xohlovchilar agar kiloga olaman, menga hisobim chiqmayapti degan aka ukalarimizga 80 ming so'mdan taroziga ham qo'yib berilaveradi akalar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bularni ham bo'y-bastlari akalar 85 ta ham urib qo'yapti. Holati idealniy darajada akalar. Yemochma sog'liklariga garantiya sinovlari ham beriladi. Telefon qilaverasizlar. Biz keyingi partiyalarimizga sekin navbatda bersak ham bo'laveradi akalar. Qadrli obunachilarimiz, xudo xolasa akalar, mana sizlarga keyingi partiyamizga. Ammo bugunga e'tibor berayotgan bo'lsalar akalar, haqiqatdan yirik qo'chqorlar chiqyapti. Sariq qo'ydi zo'rlari chiqyapti. Bu ham Sonlarni. hozirgi bundan oldingi partiyadan zo'r bo'lsa zo'r, past emas. Past emas. Past emas. E gap yo'q. Holati akalar ko'rib turibsizlar, holati zo'r. Idealni darajada. Oldi ketidan mana ular ham to'lovga kelib qolibdi, xudo xolasa, yemini bayava yeb turgan. Olib borib yemini davom ettiraman degan aka ukalarimiz xotirjam bo'ling. Bo'xtin etsa, boshqasi bo'lmaydigan, xudo xolasa zo'r holatda sizlarga foydani tezda olaman degan O, aka qo'zlar ukalarimizga. qarang. Tula bo'lgan Ha. ular o'zi. Mana mana ular, mana mana. To'lovi zo'r kelibdi mana shuni ham. Ha, narigisi ham. Mana o'zi ham, ha gap yo'q. Haqiqatdan akalar, mana sizlarga zo'r varianti. Simjum bo'lib chiqib kelyapti akalar mana. Mana ishlovlar. Soni 20 ta. Soni 20 ta. Bular tish yorganmi aka? Yo'q. Bular hali ham qo'zi. Bular ham mana shu 13 oylik atrofidagi qo'zi. E, Bular ham gap. yosh, unaqa katta emas. Hali yosh katta yoshidan ekanda bular a? emas. Ha. Gap yo'q. Bularda aka endi dastavkasi bular ham Samarqandgachami? Dastavkasi Samarqandgacha bor, 20 tasini hammasini bir joyga olishsa qilib beramiz. Qilib berilaveradi. Buni eng muhimi omma narxida aka, narxini nechi pul qilib berasiz bularnikini? Ya, Qo'ylarni narxini ko'rdik. kelishtirib Xudo beramiz. xohlasa qo'ylar zo'r. Ideal Narxini darajada. kelishtirib beramiz, marasa qilamiz. Marasa Marasa. ham madora Ye deyishadi. bo'lmasa, Bo'ldi, qani, narxini kelishtirib bismillah. beramiz. 20 tasini bir joyga olishadigan bo'lsa, yoshini aytdik, bo'y basti bular ham shu 85 ga plus minusga o'ynaveradi. Hammasini bir joyga oladigan bo'lsalar, 20 tasini aka ukalar, bu ham shu 6 dan ketaversin Ozodbek, ha? Joningiz omon bo'lsin. 6 million so'mdan. Plus duomaylik. Xayri sunnati bo'ladimi aka? Endi o'tamiz, aytganimiz bo'lmaydi. Keling, Baribir ana shu yerda o'tmaydi. bir oloq bitta o'tib qo'yaylik. Partiyadan partiyaga Bitta. o'taveraymi? Ha. 5 million 900 mingdan bor bor ekan. Joningiz omon bo'lsin. 5 million 900 ming so'mdan akalar, xudo xolasa mana. O'zi asli akalar ko'taraveradigan o'sha 6 million narigi partiyamiz bilan akalar bir xil holati. Lekin partiyadan partiyaga baribir Narx Kam tushadi. bo'lsa, Bu narx sifatlirog'i. Ana shunday. Mayli. Gap yo'q, gap yo'q. Qadrli obunachilarimiz, telefon qilaverasiz akalar, ishni bitirasiz. Demak, endi keyingi partiyamiz. Keyingi Ya, baba? partiyasini chiqaraveramiz. Gap yo'q. Qadrli obunachilarimiz, xudo xolasa, mana keyingi partiyamiz. Bu aka so'nggi partiyamizmidi? Oxirgisi qilib qo'yaylik. Oxirgisi Asli qo'yib qilib borib, mayli, oxirgisi. Ye gap yo'q. Asli qo'ylar serob akalar, o'ylamanglar. Videoni siz qachon ko'ryapsiz? 3 kundan keyinmi, bir haftadan keyinmi akalar, bemalol telefon qilavering. Bu qo'rada umuman qo'y uzilmaydi xudo xolasa. Bu yerda aka soni nechta chiqdi? Soni Ozodbek 16 dona. 16 bosh. Bular ham qo'chqor. Bular ham hammasi qo'chqor. Ye gap yo'q. Xudo xolasa yemochma sog'liklariga bularga ham Salomatlik garantiyasi joyida. bor. Bo'y bastini ham ko'ring, bo'y basti juda baquvvat. Simjum mana shu ham zo'r ekan shu qo'chqor. Ha, zo'r qo'chqor. Badan boshlari ham holati zo'r. Yemini yeb turgan ekan ha. Yemini yeb turgan Buni hammasi. bo'yini nechiga berib yuboramiz aka? Bo'yi 80 plus hammasi. Hammasi plus. 80 plus. ha. E gap yo'q. Xudo xolasa 80 plusga bo'y bastilari berilaveradi. Yemochma sog'liklariga garantiyasi berilyapti akalar. Bo'y bastini ham ko'ryapsiz. Xudo xolasa o'zingiz ko'rib turibsiz, realni. Burni oqqan soqqani, yo'tal po'tali bunaqasi yo'q. Xotirjam telefon qilaverasiz, ishni bitirasiz. Mana qo'yni holati, стойка lari, mana oldi tushlarini ham e'tibor bering. Inshaalloh chiroyli holatda sizga barakani keltiradigan, sababini qilsangiz bo'ldi, foydani oladigan variantlardan. Aka, buni yetkazib berish Samarqandgachami bu ham? Samarqandgacha yetkazib beramiz, aka. Бесплатный holatda. Ha, hammasini yetkazib beramiz. Endi доставка si bor deyilgandan keyin qilib beramiz. Qilib beriladi-da, Bitta to'g'rimi? ikkita oladigan aka ukalar bo'lsa, vodiyga qilib beramiz. Ha. Xotirjam aloqaga chiqaveringlar. Vodiy bo'ylab bitta ikkita. Yana plyus minusi bor. Arzimaga endi ko'p plyus qilmaymiz, minusi ham ko'p bo'lmaydi. Plyus minusi bor. Plyus minusi bo'ladi Ha. bitta ikkitaga. Ha, Narxini nechi pul qo'yamiz hozir? Mana shu. Narxini mana shu 5 million 200 mingdan qo'yamiz. 5 million 200 mingdan. 5 Keling, aka. million 100 mingdan qo'yamiz, aka. Bismillah. Mana. Tekislang endi. Mana shuni hech 5 qaysidan million 100 so'ramadim, ming. aka. O'zlariga o'tib berib qo'yaylik. O'zimizga mana shunday realni ko'rib turgan akalarimizga bo'laversin. Bo'ldi, 5 million so'mdan bir bir aka. Joningiz Maza qilinglar. omon bo'lsin. 5 million so'mdan, qadrli obunachilarimiz, mana haqiqatdan akalar, qo'ylar shuni olib borib bozorga olib borsangiz foyda qilaveradigan holatda turishibdi o'zi, akalar. Narx navosi ham chiroyli holatda bo'lyapti, akalar. Kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring. Akalar, bitta ikkitasiga plyus minuslar bo'ladi, unaqa katta разница o'ynamaydi. Demak, qadrli obunachilarimiz, video съёмка mizni Video съёмка tugadi. Mana shu joyda Hop, endi yakunlayveramiz. Ertaman chiqadi bu video. Ha, buni Ha? ertaman chiqadi. Ertalab endi hozir mana bugun necha sana? Bugun 11, 11, 12 kun tongda chiqadi. Xudo Aka xohlasa. ukalar, Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tuman, Saroy qishloq, Toshloq mahallasiga kelaverasizlar. Gap yo'q. Xudo xohlasa, vaqti bemalol, eshigi ochiq. Bugun bo'lmasa erta, erta bo'lmasa indin, xudo xohlasa ish bitadi, bitiramiz, ha, kelaverasizlar. Bitiramiz, xudo Aytilgan narx xohlasa. muhim emas. Gap yo'q. Qadrli obunachilarimiz, xudo xohlasa, akalar, aloqaga chiqaverasizlar, ishlaring bitaveradi. Demak, video съёмка mizni mana shu joyda yakunlayveramiz. O'zlaringni ehtiyot qilinglar.